Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligining bugungi bayonoti vodorod energetikasi texnologiyalari sohasida amalga oshirilayotgan ilmiy tadqiqot ishlariga bag'ishlanadi. Innovatsion rivojlanish vazirligi vodorod energetikasi texnologiyalari sohasini rivojlantirish maqsadida vodorod sohasida faoliyat yuritayotgan yosh olim va mutaxassislarning xorijning yetakchi ilmiy muassasalarida stajirovka o'tashini moliyalashtirmoqda. Qayta tiklanuvchi va vodorod energetikasi sohalarida amaliy loyihalarni yaratishga qaratilgan ilmiy tadqiqot loyihalarini moliyalashtirish maqsadida vazirlik tomonidan 4 ta loyiha doirasida 1.78 milliard so'm miqdorida mablag' ajratildi. 2021-2022 o'quv yillaridan boshlab Toshkent Davlat Texnika Universitetining muqobil energiya manbalari mutaxassisligi qabul kvotasi oshirildi va 3-kursdan boshlab mazkur mutaxassislikning 10-tasi vodorod energetikasi yo'nalishiga ixtisoslashtirildi. 2022 yil 25 mayda Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan vodorod energetikasi texnologiyalari sohasida vodorodni olish, saqlash va tashish texnologiyalarini yaratish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlari dasturi Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlandi. Dasturga muvofiq quyidagilar amalga oshiriladi. Quyoshning mujassamlashgan yorug'lik oqimining issiqligi ta'sirida va katalizatorlar yordamida vodorod olish texnologiyasi yaratildi va uning asosida 1700 gradus haroratda termokimyoviy usulda vodorod olish qurilmasining tajriba namunasi ishlab chiqiladi. Suvni elektroliz usulida parchalab, vodorod gazini ajratib olish jarayonida qo'llanilayotgan mahalliy xomashyodan katalizator turlari yaratiladi. Vodorod gazini saqlashga mo'ljallangan mahalliy xomashyodan foydalangan holda metal gidridlar namunalari yaratiladi hamda ularda saqlanayotgan vodorodni ajratib olish va qo'llash texnologiyasi ishlab chiqiladi. Amiak va vodorodli yoqilg'i elementlardan foydalangan holda vodorod gazida harakatlanuvchi transport vositasining tajriba namunasi ishlab chiqiladi. Yashil vodorod yoqilg'isidan issiqlik va elektr energiyasini olishga mo'ljallangan tajriba pilot qurilmasi yaratiladi. Vodorod energetikasi texnologiyalari sohasiga oid standartlar, reglamentlar, qoidalar ishlab chiqish va ularni qo'llash bo'yicha uslubiyotlar yaratiladi. Olib borilayotgan izlanishlar natijasida vodorod yoqilg'isidan foydalanish, qazilma uglevodorod yoqilg'ilardan foydalanish jarayonlari bilan iqtisodiy jihatdan raqobatlasha oladigan bo'lgandan so'ng vodorod energetikasidan yirik sanoat ko'lamida foydalana boshlanadi. Ekspertlarning prognozlariga ko'ra, 2050 yilga kelib, jahon energetikasidagi vodorod energiyasining ulushi 18%, asr so'ngiga kelib 40% dan ortiqni tashkil etishi kutilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.